Aka, ебан larga qanaqa maslahat berasiz? Bitta narsani tushuning, ебан odam u har doim o'zini eng aqlliman deb o'ylaydi. Sizlar shuni tushuninglar. Biz ularni ебан deganimiz bilan ular bizni ебан deb o'ylaydi. Siz shuni bilasizmi o'zi? Bundoq psixologiyani kim o'qigan? Man psixologiyani yaxshi tushunaman. Ебан odam, ahmoq odam, u o'zi butun dunyoni ahmoq deb o'ylaydi. Unga hech qachon bo'yniga qo'yolmaysiz, "Sen ебан san", понимаешь? Просто siz o'z fikringizni o'zgartirasiz o'sha holatga, o'sha insonga, o'sha shaxsga nisbatan, bo'ldi. Вот это тебя спасет. U har doim o'zini aqlli deydi, hech qachon o'zini u ебан man, jinniman demaydi. Assalomu alaykum. Yo'q, so'kinmayman. Jonli efir qilib, ебан lar haqida fikringiz nima deyapti. Man aytyapman, ебан odam наоборот butun dunyoni ебан deb o'ylaydi, o'zini har doim aqlli deb o'ylaydi. Yo'q, логически o'ylang. O'zi bu dunyoda hamma jinni, jinnixonadagilar biz u qo'lga tushib qolganlar, xolos. Hammada bor ozgina ozgina. Ana, misol uchun, Просто sizda ham, manda odamlar ham. bilmaydida, просто odamlar faqat hozir kimdandir eshitgan gapiga aylanib ketadi. O'zi butun dunyo amichi qiladi. Ha, o'zi har bir insonni o'zini ебан, hamma ham aytmaydi bejalab, kechasi nima qilyapti u, miyasida nimalarni o'ylaydi, balki yosh bolani sikayotgan, tasavvur qilayotgandir, balki. Voy pulaga, unaqa joy. Bir xilgi bolalar borda, kechasi женский trusilarni kiyib uxlaydi, kolgotkalarni kiyib uxlaydi. Hammani o'zini.